Assalomu alaykum, akalar, yaxshimisizlar? Ahmad Donishga kelganman. Xo'p, Changan gaz установка kelgan. Xo'p, xabar. Voh. H9 2 turbo. Bunga propan установка. Xo'p, keyingisi T2 Jetourdik. Bunga ham propan установка. Haval Jolion kecha qo'yib olganmiz bunga. Xo'p, mana bunga ham bolalar полный hamma yo'g'ini qo'yishni boshladi. Xo'sh, Chery 8 Pro Max 2 turbo. Bunga ham propan установка. Xo'sh, Haval M6. Bunga ham propan установка. Akalar, bemalol telefon qilib ishinglarni bitirib beramiz, Alloh nasib qilsa. Xo'p, иномарка mashinalarni hamma turiga установка qilamiz, Xudo xohlasa. Telefon nomerlarini qoldiraman. Bemalol telefon qilsanglar, 8 ta viloyatda servislarimiz bor. 2 yil garantiyalari bilan установка qilib beramiz, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.